Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Ey, Yaxshimisiz? Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Shu bolani hech tinch qo'ymadilaring de. Bolam, to'xta. Tabiiyam, aka. Ma. Rahmat, aka, kerak emas. Ol. U keyin bilan yeb olasizlar. Rahmat, aka. Osh bo'lsin. Ha, rahmat. Yer, aka. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. To'xta, bolam. Beriki. Ha, labbe. Ma. Yo, aka, Ma, kerak ma, ol. emas. U keyin bilan. Ye, qorningni to'yg'izib ol. Rahmat, aka. Barakalla. Qorovul amakini telefonni kim o'g'irladi? Uyalmaysizlarmi? Halidan boshqa kim o'g'irlardi? Hah, boshqa hamma telefon bor-u. Bolalar, bugungi mavzuyimiz Domla, uzr. Haligi telefonim topildi, shuni aytgani kiruvdim man. Qarshilik qursin. Haligi hayol bilan ko'rpachani tagiga qo'yib qo'ygan ekanman. Yaxshi bo'pti. Topildi, topildi. Uzr, uzr. Xo'p, Rahmat, xo'p, xo'p. Rahmat. Men bu videoni qaytadan ko'rmasam bo'lmaydi. Amaki, sizga rahmat kattakon. Men siz telefoningizni o'g'irlamadim. Rahmat aytishga uyaluvdim, amaki. Ayrim sabablarga ko'ra ertalabdan choy ichmay maktabga borardim. Siz bergan narsani ukam bilan yeb, обед qilmay ketardik. Rahmat, amaki. Ko'rmasdan, bilmasdan hech qachon xulosa qilmang.